Barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan yana o'sha men, Roko Uzub kanaldasiz. Bizni do'stimiz Toshkentga ketgan edi. Xo'p, ana do'stimiz keldi Toshkentdan. Do'stim, do'stim, qandaysan? Qayerda? Ha, do'stim, qayerdasan? Voy, qandaysan? O, qo'lingga sehrlangan suvmi? Ko'rin, menda ham bor desa, xavotir olmang. Yasab olganmiz o'zimiz. Ol. Do'stim, u bir marta sen yo'qligingda men quduqqa tushib ketgandim. Shuning uchun men quduqni suvini olgandim. Yur, quduqqa tushib ozgina tosh kovlaylik. To'xta, men кирка mni olay. Кирка ng bormi? Кирка ng. Boltam bu. Xo'p, кирка yasab olar ekanim. Xo'p, do'stlar. Ketdik. Men shuni ber, yurakani. Mana Men boltamni ishlataman. Suvga. To'xta, to'xta, do'stim, tushmay tur. Tushma. Menga yog'och olib kel uyimdan. Yo'q, nima? Yog'och. Oh. Tezroq bo'l, bo'lmasa o'laman. Cho'kib ketib. Ah, do'stlar, asablarimni buzib tashlayapti. Yog'och, oddiy daraxtni chopib, daraxtdan yog'och yasaysan-ku. Daraxtdan. Aa. Mana bumi? Mana bunaqami? Mana. Mana. Mana bunaqami? Qani? Mana. Xo'p, do'stlar, to'xtang. Biz bu yerdan chiqib olishimiz kerak. Mana to'xta, olib kelma. Kirma bu yerga. Ana ketan olib kelaymi? Ha? Ketan olib kelgan. Keta nega kerak? Yo'q. Nima u keta? Yo'q, dalkim yo'q. Menga tezroq, ana shu menga tezroq taxta olib kel. Taxtani olib keldim, bittami? To'xta, bo'ldi, kerak emas. Kelma. Bo'ldi, kerak emas. Tashlama. Urma, jonim ozgan. Ozgina qochib tur. Olib turaymi? Ha, pastga tush. Zombilarning ovozlari, toshmi bu? Kechqurun tushyapti. Xo'p, do'stim. Tepaga chiqib olamiz hozir. Ay, urma! Mayapman-ku. Qoch! Qoch. Xalaqit berma. Men bu yerda sen g'amingni yeb tepaga tezroq chiqib olaylik desam. Suv nega suv nima ko'z qorong'uda ko'rish dorisini olasiz desangiz qochqani. Nega qorong'uda ko'rish dorisini olasiz desangiz suvni ichida ko'rib olasiz, ko'rib olamiz. Shuning uchun do'stlar, do'stimning kanaliga ham like va obuna bo'lib qo'yinglar. Kel, 1 2 3 ga uxlaymiz. Yo, uxlab bo'lmaykan. To'xta, do'stim. Yur, ketdik, to'xta, suv olay. Nima qilib? Agar cho'kib ketsak, tepaga quyib. Men ovqat yeb olishim kerak. Juda ham ovqatim kam. Och qolib ketdim. Xo'p, tezroq bo'l. Mana keldi. Ha, do'stim bizni juda ham sog'intirib yubordi. Kelyapsanmi? Kel. Bo'ldingmi? Bo'ldim. Ovqat yeb olay, to'xta. Kel. Bu yerga suv qanday kelib qoldi? Qani? Sen qo'ydingmi yo? Yo'q. Aha, bo'ldi, esimga keldi. Mustayib qozib olay. Bo'ldi, qozishing kerak emas. Biz qanday joyga kelib qoldik? Qayerdasan? Do'stim, berga. Men qanday joyga kelib qoldim, do'stlar? Quduqning tagida nimalar bor edi? Do'stim. Oh, boshim aylanib ketyapti. Ah, boshim. Do'stim, boshim aylanyapti. Qorong'ilashib ketdi. Hammaga qorong'ilashib ketdi. Yaxshi, menda. Bo'ldi. Kel. Men yurolmayapman. Bir nimalarda qorong'u joy. Qandaydir fakirlar. Sandiq. Emirsan. Varoq. Bu o'rgimchak to'rlar bizga kerak bo'ladi. Sayit. Nimani? Eshikni ko'rmayapman, Sayit. Do'stim, qanday joyga kelib qoldik? Mana qara, eshik topolmay. Kitob. Eshik yo'q-ku. Bitta joyda turibman mana. Hozir boryapman. Xo'p, do'stlar, birinchi biz tepaga chiqib olishimiz kerak. Bo'ldi. Tepaga chiq. Ketdik. Tepaga chiqay. Ha. Qandaydir zombilarning ovozlari kelyapti, do'stlar. Suzishni ham qoyillataman, do'stim. Mirsay. Xo'p, bo'ldi, ko'raman. Kel. Onasi nima dedi? Kel, do'stim. Ko'ramanmi? To'xta. Hozir yoningga borishim mumkin, ammo meni o'zim yuragim bor. Ammo hammani yuragi o'ziga kerak. Do'stim, o'lasanmi? Ha, o'laman, o'laman. Yo'q, do'stim. Xayr, vafot et. Ay, yuragim. Mirsay, o'laman. Nima? Qo'rqaman, o'laman, kitobdan. Qayerga ketib? Qanday joydasan, do'stim? Nerede uchta bacha gaplashib kelyapti. Uh, do'stim, qop-qorong'u-ku. To'xta, senda bo'ldi. Men sen endi Xo'p, do'stlar, ana chiqyapmiz. Chiqyapman. Chiqyapti, do'stim. Uf, nafas olib olmasak, do'stlar. Sayit. Yo'q, nafas olib olish kerak. O'ldi. Shuncha nafas yetadi. Ketdik, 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 ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Ana do'stim, chiqib olding. Chiqib olding. Kel, kel, kel. Voy, boshim aylanib ketdi, do'stlar. Do'stlar. Video ana shu yerda tugaydi deb qo'rqaman. Bu videoga like, obuna bosib qo'yinglar. Meni bu do'stimga ham obuna bosinglar, do'stlar. Iltimos sizlardan, bu videoni ikkinchi qismi chiqishi mumkin. Qop-qorong'u joy Minecraftda. Quduq ichidagi g'or. Sog' bo'ling, do'stlar. Omon.